Aslanboy haqida 100ta fakt. Qani ketdik. Aslanboy ismi Aslam. Jizzax viloyatida tug'ilgan. Tug'ilgan kuni 2004-yil 22-sentyabr. Millati o'zbek. Oilada 2ta farzand, singlisi va o'zi. Maktabni bitirgach kollejda o'qimagan. Aslam ismi baquvvat degan ma'noni anglatadi. PUBG o'yinidan oldin Free Fire o'yinini o'ynagan. Buning sababi birinchi telefoni juda kuchsiz bo'lgan. İlk bor PUBG ni akalardan o'tkazib olgan. Birinchi PUBG ni 20 FPS da o'ynagan. 9-sinflik vaqti PUBG o'ynashni boshlagan. PUBG o'yinini 6-mavsumdan o'ynashni boshlagan. PUBG o'ynash uchun atayin uxlab qolib maktabga bormagan. Birinchi telefoni bilan 8 oy PUBG o'ynagan. O'sha yil noyabr oyida S8 Plus telefoniga o'tgan. Shundan so'ng 60 FPS da o'ynashni boshlagan. O'sha vaqtlarda asosan Sanok kartasida o'ynagan. Senator bilan ham o'sha vaqtlarda bir-birlariga qarshi o'ynashgan. S8 Plus dan keyin iPad 8 ga o'tgan. iPad'da 2 hafta davomida o'ynagan. iPad'i sinib qolib, yana S8 Plus telefoniga qaytgan. 2 oydan so'ng xolasi iPhone 8 Plus olib bergan. Aslanboyning oldingi niklari bu: Polo Monkey, Polo Likey Boy, Polo Fresh. Ustozlari va do'stlari uni kelajakka ishonmagan. Maktabdagi yig'ilishlarda hammaga uni yomon qilib ko'rsatishgan. Karantin paytlarida 8 soat uxlab, 16 soat PUBG o'ynagan. O'sha payt TikTokka videolar joylab boshlagan. Telegram kanalida obunachilar soni 76 mingdan ortiq. Meni Telegram kanalimda esa 1 million so'mlik konkurs bo'lib o'tmoqda. Shartlari oddiy, manzili kommentariyada bo'ladi. Auditoriyasini 80%ini yosh bolalar tashkil qiladi. Aslanboy sigaret chekmaydi. YouTube'dagi 100 ming ta obunachisi uchun beriladigan kumush knopkani Oybek Rainberdiyev yordami bilan olgan. Aslanboy bukmekerlik kompaniyalardan reklama olmaydi. 20 ming obunachisi bor vaqtda bukmekerlar oyiga 4 ming dollar pul taklif qilishgan. Keyinchalik esa oyiga 20 ming dollar, yilga esa 300 ming dollar pul taklif qilishgan. Hozirda asosiy homiylari Entacross hamda GamePoint. 2022-yil onasini tug'ilgan kuniga iPhone 13 Pro Max sovg'a qilgan. 2023-yilda esa otasiga Malibu 2 avtomobilini sovg'a qiladi. Aslanboy tabiatdan juda rashchi hisoblanadi. Aslanboy uylanganidan keyin ayolini hech kimga ko'rsatish niyatida emas. Qora qizlar Aslanga yoqadi, ammo qora tanli xotin olsa, dadasi uydan haydab yuborishini aytgan. TikTok Sardor Geng bilan konfliktlar bo'lib o'tgan. Hozirda Sardor Gengni normalli bola, lekin miyasi yo'q degan fikrda. 2023-yilda maqsadlari bu kim do'kon ochish va kibersportga taalluqli biznes boshlash. Aslam 2021-yilda YouTube'ga kirib kelgan. Aslanboy vazn olish uchun gainer iste'mol qilgan. Toshkent shahriga oyiga 500 dollardan to'lab, kvartirada yolg'iz yashagan. YouTube'da 500 ming obunachi yig'gani uchun sochini kalga oldirgan. 2021-2022-yillarda Aslanboy Safiya ismli qiz bilan streamlar qilgan. Aslanboyga birinchi kompyuterni dadasi pul berib terdirib bergan. Aslanboy professional faoliyatini boshlash uchun dadasi 12 Pro Max telefonini olib bergan. O'sha telefonni Jizzaxdagi katta savdo markazlari biridan sotib olgan. Entacross bilan 6 oy uchun 50 million so'mlik shartnoma tuzgan. Bukmekerlardan reklama olish uchun takliflar kelib boshlagan vaqt dadasidan maslahat so'ragan. Aslanboyning dadasi unga qarshilik qilgan. Aslan endi Toshkentga kelgan vaqtlarda Crazy Fox bilan birga turishgan. O'sha vaqtlarda ularning bootcampi Yunusobodda joylashgan. Birinchi yig'dirgan kompyuterni stream vaqtida sindirib tashlagan. Keyinchalik esa unga GamePoint yangi kompyuter yig'ib bergan. 2023-yilda Aslamning kanaliga 2ta strike kelib tushadi. Buning sababi mualliflik huquqini buzgani uchun. Aslanboy Cardinal bilan ham ko'plab konfliktlarga borgan, lekin keyinchalik birga stream qilishgan. Maktab vaqtlari universitet uchun biologiya va kimyo fanlaridan tayyorlangan. 2023-yil oktyabr oyida Jizzaxda internet klubi ochish niyatida. Aslan fikriga ko'ra, hozirga qadar o'z orzularining atigi 10%ga erishgan. Hozirda Aslanboy YouTube kanalida 590 mingdan ortiq obunachilari bor. YouTube kanalida eng birinchi videosi 2021-yil 11 may kuni yuklangan. Eng ko'p ko'rilgan videosi 440 mingdan ortiq prosmotr olgan. Eng ko'p prosmotr olgan shorts videosi Timur Alixanov bilan birga qilingan streamdan lavha hisoblanadi. Aslanboy Sagdiana Azimova bilan ham stream qilgan. Aynan shu stream Aslamning kanalda eng ko'p prosmotr olgan stream hisoblanadi. Eng birinchi YouTube kanaldagi streamini 2021-yilda qilgan. Aslanboy kanalida 4ta playlist mavjud. Aslanboy YouTube kanalida umumiy ko'rishlar soni 54 milliondan ortiqni tashkil etadi. Aslamning yana bir orzulardan biri
dadasiga taxo olib berish. Buning sababi hozirgi Malibu'ni o'ziga olmoqchi. Aslam yaqin vaqt ichida shovshuvli biznes qilmoqchi. Aslam asl hayotda jiddiy inson hisoblanadi. Aslamboyning UC servisi mavjud. Aslam fikricha ishga qabul qilayotganda dangasa odamni ishga olar ekan. Buning sababi dangasa inson ishni tezroq tugatishda ekan. Aslamboy eng yaxshi ko'rgan steamera Senator. Aslam kiyim sotib olishni yoqtiradi. Aslamboy yoshligida moddiy tomonlama qiynalgan. Aslam YouTube'da stream qilishdan tashqari vloglar ham joylab boradi. Aslamboy TDM'da Teo Timurga yutqazgan. Bo'yi 1.85, vazni 74. Aslamboy yoshligida ota-onasining biznesi bo'lgan, lekin keyinchalik krizisga uchragan. Streamerlikni pul topish maqsadida boshlamagan. 50 ming obunachisi bo'lgandan keyin pul topishni boshlagan. Hayotda o'zini omadli deb hisoblaydi. Yoshligida prezident bo'lishni orzu qilgan. Yaxshi yashash uchun ko'p pul kerak deb hisoblaydi. Aslamboy Zo'r TV'da 600 dollar topaman deb yolg'on gapirgan. Aslamboyning soch turmagiga ota-onasi qarshilik qilishmaydi. TikTok orqali birinchi qilgan streamida 1000 dollarga yaqin pul ishlagan. Ko'plab blogerlarning reaksiya videolarida mehmon sifatida qatnashadi. Aslamboy fan vstrecha qilaman deb qamoqqa tushishiga sal qolgan. Keyingi 100 ta fakt kim haqida bo'lishini kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Rahmat.